Assalomu alaykum, hurmatli televizor ko'rguvchilar. Yaxshimsizlar? Dunyo qurultiyi to'r televiziyasining kunlik xabarlar programmasiga hammanglar xush kelibsizlar. Men İftixar Abdurashid. Bugun chorshanba. Hurmatli ko'ruvchilar, tövəndə diqqətinizlər kunlik xabarlar programmamızın təfsilatı bo'lsin. Dunyo Uyg'ur qurultiyi 11 ayının sultani Muborak Ramazonning yetib kelishi munosabati bilan muhojiratdagi Sharq Turkistonlik qarindoshlarimizning Ramazon oyini muboraklab bayonot e'lon qildi. Dünya Uyghur Qurultiyi bayonotida mundaq deyilgan: Qarindoshlar, biz yana bir qatam muborak Ramazon oyini kutib olishning xushalligini va ma'naviy qimmatini his qilyapmiz. Ramazon rahim shafqat, kechirim va qarindoshlik oyi. Bu oy sabr orqali poklanish, qarindosh, do'st birodar, qo'shni-qo'lim bilan Ramazonlik ne'matlarimizni o'rtoqlashadigan, birlik, ittifoqlikni chin ma'nisidan his qiladigan va duo orqali arzu-armonlarimiz, dard hasratlarimizni mehribon Allohga havola qilib, duo va ibodat bilan mashg'ul bo'ladigan bir oy. Shundaqla muhojiratlik xalqimizmi bu oyni vatan hasrati, ota-ona, urug' tuqqan qarindoshlarni seg'inish ichida kutib olmoqda. Ammo bu muborak oyda vatanimiz Sharq Turkistonda yashayotgan millionlagan xalqimiz yanala xushalliq, duo tilovat, ibodat, qarindosh, do'st birodar, qo'shni-qo'lim bilan Ramazonlik ne'matlarimizni o'rtoqlashishda go'zal an'analardan mahrum qilingan, zulm va nazoratning yuqori pallasiga chiqqan tajovuzchi Xitoyning davlat terrorligi, irqiy qirg'inchiliklari hali ham davom qilmoqda. Kishilarning o'z e'tiqodiga asosan yashash huquqi umumiy kishilik huquqning eng asosiy elementlarining biri bo'lib, Uyg'ur xalqi faqat e'tiqodini ijro qilganlik uchun jazoga uchrayotdi va erkinligidan mahrum qilinayotdi. Bugungi kunda Xitoy hokimiyatining Sharq Turkistonda yo'lga qo'ygan sistemalik zulm siyosati sababidan Uyg'ur xalqining eng asosiy diniy haq-huquqlari va erkinliklari to'sqinlikka uchrab, ro'za tutish, masjidlarga berish, diniy marosimlarni ado qilish, Qur'on o'rganish va o'gitish, hatto xalqimizning diniy kimligini aks ettiradigan eng oddiy qilmishlarmo cheklanib jazolanmoqda. Ramazonda ota-ona va urug' tuqqanlarimizning qabrisini ziyorat qilib duo qilish va ajdodlarimizni eslash madaniyatimiz va e'tiqodimizning ayrilmas bir qismi. Ammo Sharq Turkistonda xalqimizning eng oddiy insoniy huquqi bo'lgan ota-ona va urug' tuqqanlarning qabrlarini ziyorat qilishmo jinoyat hisoblanmoqda. Bu qilmishlar faqat diniy erkinligimizla emas, balki madaniyat mavjudligimiz va Uyg'ur millatining o'rtaq xotirasini nishon qilinayotganligini ko'rsatib beradi. Dunyo Uyg'ur Qurultiyi bu muborak ay munosabati bilan xalqaro jamiyatga, muhojiratlik qarindoshlarimizga shuni chaqiriq qilamiz. E'tiqod erkinligi insonning izzat hurmatining ayrilmas bir qismi. Zulm orqali bir xalqning kimligini, e'tiqodini va madaniyatini yo'qotishni maqsad qilgan har qanday qilmish qabul qilinmaydi. Ramazonga o'xshash yuqori ma'naviy qimmatga ega bir mezgilda davomlashayotgan Xitoyning inson qalbidan chiqqan bu cheklamalari, bu dafsanchilikning qanchalik og'irligini aniq ko'rsatib beradi. Bu munosabat bilan barliq besimlarga qaramay, muhojiratlik xalqimizni Uyg'ur xalqining e'tiqodi, kimligi va madaniyat qimmatlarini qo'g'dashga Ramazon oyi bizga o'rgatgan sabr, jasorat va umid bilan bu Ramazonda biz birlikimiz va ittifoqligimizni taxim kuchaytirib, bir-birimizni taxim chin quchoqlashishimiz kerak. Biz ehtiyojli kishilarga o'zaro g'amxo'rlik qilishimiz, yoshlarimizni kimlik va milliy ong bilan tarbiyalashimiz, madaniyatimiz va tilimizni jonlantirib, muhojiratda kimligimizni saqlab qolish, mavjudligimizni qo'g'dash va Sharq Turkistonning mustaqilligi uchun birlik, ittifoqlik ichida taxim tirishishimiz kerak. İttifaqlıq bizning dushmanga beradigan eng kuchli javobimiz. Birlik bizning eng kuchli qurolimiz. Ramazon yana o'rtoqlashish oyi. Muhojiratlik xalqimiz orasida o'zaro yordam to'rini kuchaytirish, ehtiyojli oilalarni qo'llash va ma'rif, madaniyat faoliyatlariga to'kib qo'shish bizning o'rtoq mas'uliyatimiz. Bu muborak oyda qilingan har bir fazilatli qadam millatimizning kelgusiga qilingan mablag' selishdir. Zulm va diktatorlikning hech bir zaman mangulik emasligini hammamiz bilamiz. Shundaqla e'tiqodni cheklash, ibodatga to'sqinlik qilish va bir xalqning tarixiy va madaniyatini o'chirishga urinish kechirgusiz jinoyat. Biz butun islom dunyosini, xalqaro jamiyatni va barliq vijdonli kishilarni Sharq Turkistondagi kishilik huquq dafsanchiligiga sezgir bo'lishga va konkret qadamlarni tashlab, e'tiqod erkinligini qo'g'dash, ibodatga qo'yilgan cheklamalarni bekor qilish va xalqimizning asosiy kishilik huquqini asliga keltirish uchun xalqaro mexanizmlarni texim unumli qo'zg'atishga chaqiriq qilamiz.
Shundaqla bu muborak ayning zulm ostidagi xalqimizning hurligiga, millatimizning kelajagiga va Sharq Turkistonning mustaqilligiga vasila bo'lishini tilaymiz. Ramazonning rahmati, kechirimi va barkati barliq xalqimizga bo'lsin. Bu munosabat bilan yana Dunyo Uyg'ur qurultiyining raisi Turg'unjon Alovuddin apandimmo maxsus sinliq bayonot e'lon qilgan bo'lib, u Ramazonlik chaqiriqida mundaq deydi. Assalomu alaykum dunyoning har qaysi joylaridagi aziz Uyg'ur qarindoshlarim. Biz yana bir qatim muborak Ramazon oyiga rahmat, barkat, sabr va mag'firat oyiga yetishning huzurini his qilyapmiz. Ramazon faqat roza tutish bilan cheklanib qolmaydi, balki qalblarni poklash, millatning g'am andishalariga o'rtoq bo'lish va zulmga uchraganlarning dard alamlariga darmon bo'lish bilan munosabatlik. Bugun biz Uyg'urlar tariximizdagi eng og'ir sinoqlarni boshdan kechiryapmiz. Vatanimiz Sharq Turkistondagi xalqimiz erkinligidan, e'tiqodidan, kimligidan mahrum qilinmoqda. Lagerlarga, turmalarga qamilib, majburiy emgakka silinib, qul qilinmoqda. Masjidlarimiz chaqilib, namoz o'tash man'i qilinmoqda. Roza tutish, Qur'on o'qish cheklanmoqda. Bolalarimiz ona tilidan mahrum qilinmoqda. Milletimiz top yakun irqiy qirg'inchilikqa duch kelmoqda. Ammo shuni unutib qolmaylikki, zulm har qancha og'ir bo'lsa-mu, Allohning adolati hammadan ustundir. Ramazon oyi bizga shuni takror eskartdiki, sabr, chidamchanlik, zulmga bosh egmaslik, erkinlik uchun kurash qilish bir ibodatdir. Birlik bo'lish bir diniy va milliy majburiyatdir. Zulmga uchraganlarni qutqizish, vatanni ozod qilish iymonning talabidir. Bu muborak ay munosabati bilan dunyoning har qaysi joylaridagi Uyg'ur qarindoshlarimga chaqiriqim. Birinchidan, Ramazon oyida roza tutish, namoz o'tash orqali diniy e'tiqodimizni, milliy irodamizni kuchlantiraylik. Ramazonni xuddi payg'ambarimiz qilgandek nafsimizga va dushmanimizga qarshi kurash qilish oyiga aylantiraylik. Her bir iftarda ve her bir suhurda vatanimiz Sharqiy Turkistondagi irqiy qirg'inchilikqa uchrayotgan millatimiz uchun duo qilaylik. Chunki duo mu'minlarning qurolidir. Qalbimizni ulug' Parvardigorimizga ochaylik. Ikkinchidan, xayr saxovatlarimizni, sadaqa fitrlarimizni, zakotlarimizni faqat ehtiyoj sahibi kishilarga emas, balki yana millatimizning erkinligi, vatanimizning ozodligi uchun kurash qilishga, mustaqillik davoyimizning texmi kuchlik elib berilishiga ataydi. Bu ham ibodat, ham milliy mas'uliyatdir. Uchinchidan, birlikimizni kuchaytiraylik. Ramazon oyi qarindoshlik oyidir. Bizni bo'linishga emas, balki birlik, inoqlik bilan dushmanga qarshi sepimizni kuchlantirishga chaqirdi. To'rtinchidan, moddiy va ma'naviy qo'llash bilan mustaqillik kurashimizni kuchaytiraylik. Bugungi kunda bizning da'voyimiz faqat so'z bilan emas, balki amaliy harakat qilish, moddiy va ma'naviy jihatdan qo'llash bilan taraqqiy qiladi. Har bir Uyg'ur mayli qayerda bo'lishidan qat'iy nazar bu haqqoniy kurashga tuhfa qo'shish kerak. Aziz qarindoshlarim, shuni unutib qolmaylikki, Ramazon oyi zulm ostida ingrayotganlarning erkinlik uchun duo qilib, Allohga yalvurish va amaliy harakatimiz orqali ularni qutqizish uchun kurash qiladigan oydir. Bizning roza tutishimiz faqat och qilish uchun emas, balki o'zimizni tavlash va kurash jarayonida biz duch keladigan qiyinchiliklarga qarshi chidamchanligimizni oshirish uchundir. Allohning yordami bilan vatanimiz Sharqiy Turkistonning ozodlik kunlari cho'qim yetib keladi. Bu Ramazon oyining yetib kelishi munosabati bilan men butun islom dunyosini, xususan Uyg'ur xalqini tabriklayman. Janobi Allohdan ibodatlarimizni qabul qilishini va irqiy qirg'inchilikka uchrayotgan millatimizga hurlik ato qilishini tilayman. Ramazonimiz muborak bo'lsin, vatanimiz ozod bo'lsin. Xitoy hukumati Sharq Turkistonda lagerlarni qurib, Uyg'ur xalqini keng ko'lamli tutqun qilib, irqiy qirg'inchilik jinoyatini davom qilgan yaqinqi 8 yildan beri Uyg'ur jamiyatida o'qish ishidagi bolalarning maktabdan ayrilib, jismoniy emgakka silinish va mahbus farzandlarining o'qishsiz qilish ahvoli og'irlashmoqda.
Bu haqda Erkin Asiya radiosining ziyoratini qabul qilgan bir saqchi xodimi mahbus farzandlarining o'qishdan qilish ahvolining rostla mavjudligini dalillagan bo'lib, uning deyishicha, bir qism mahbus farzandlari 18 yoshga bormay turibla o'qishdan to'xtagan bo'lib, mazkur bolalarning maktabdan to'xtashiga ota-onasining jazolanishi sababli istiqbolidan umidsizlanishi, ya'ni o'qish bitirsimi hukumat organlari va shirkatlarda ish topa olishiga ko'z yetmasligi sabab bo'lgan. Bu saqchi xodimining Erkin Asiya radiosining peshqadam jurnalisti Shuhrat O'shir bilan bo'lgan telefon ziyoratida oshkorlashicha, bu bolalarning maktabdan to'xtashiga iqtisodiy jihatdagi qiyinchilikmi sababchi bo'lgan bo'lib, bolalarning ko'pinchisining ota-onasi biroqli lagerlarga elib ketilgan va bu bolalar bu mo'minlarning yoki tuqqanlarining beqishiga qoldirilgan. Ko'pincha bolalarning bu mo'minlari yashinib qolganlikdan oilaning kirim manbasi uzilib qilib, bolalar oiladagi qiyinchilik sababidan maktabdan to'xtab, qurilish o'rinlarida yoki og'ir qarishlarda ishlab, oila qiyinchiliklarini hal qilishga majbur bo'lgan. Mazkur saqchining dalilishicha, uning o'z boshqarayotgan 3 aholilar komitetidan hozir qadar 100 ga yaqin mahbus farzandi o'qishdan to'xtagan bo'lib, ularning ichida 2-3 nafarining ota-onasi turmada jon o'zgan. Ko'pinchisining ota-onasi 15 yildan yuqori, az bir qismi 5-10 yildan kesib etilgan. Doirlar mazkur saqchini bu bolalarning yurish-turishini nazorat qilishga o'rnashtirgan bo'lib, Xitoy hukumatı navbatda atalmış muqimlik va kontrol qilishni asos qilganlikdan Uyg'ur farzandlari va turmadagi mahbus farzandlarining istiqbolining vayron bo'lishiga, Uyg'ur farzandlarining o'qishsiz qilishiga yo'l ochib bergan va Uyg'urlarni kontrol qilishni asos qilib, Uyg'urlarning faqat bekorchilikdan ish chiqarib qo'yishdan va kontrolsiz qilishidan andish qilgan. Xalqaro emgak tashkilotining mutaxassislari davlatlarning xalqaro emgak o'lchamiga rioya qilish to'g'risidagi yillik dokladini e'lon qilgan bo'lib, mazkur dokladda Xitoyning Sharq Turkiston va Tibetda majburiy emgak o'tkazishni tezlatganligini, bo'libmi 2024-yili Sharq Turkistonda rekord yaratgan saviyaga yetganligini o'ttirib qo'ygan. Mushu ayning 13-kuni Xalqaro emgak tashkilotining mutaxassislari davlatlarning xalqaro emgak o'lchamiga rioya qilish to'g'risidagi yillik dokladini e'lon qilgan bo'lib, mazkur tashkilot Xitoyning Uyg'ur va Tibetlarni majburiy emgak silish haqida Majburiy emgak ahdnomasining 2022-yili tasdiqlangan 1930-yillik 29 nomerli qarori bo'yicha Komitet Xalqaro ishchilar birlashmasining 2025-yili 3-sentyabrda topshirib olgan va Xitoy hukumatiga yetkazilgan ko'zatishlarni ko'z tutgan holda mutaxassislar komiteti Xitoy hukumatidan so'ralgan savollarga javob berishni talab qilgan. Mazkur dokladda kelishimning 1 va 2 moddalari bo'yicha atalmış Xinjiang Uyg'ur avtonom rayoni va Tibet avtonom rayonidagi milliy va diniy osonliklarni nishon qilgan atalmış 5 emgak kuchi yetkash ilgari xalqaro ishchilar birlashmasi xotirlagan Sharq Turkiston va Tibetdagi keng tarqalgan va davlat qo'llagan majburiy emgak bo'libmi atalmış kasbiy mahorat ma'rifi va tarbiyalash programmalari va tuvan kirimlik oilalardan atalmış 5 emgak kuchi va yez xalqini kuntaxta, batareya va boshqa mashina zapchaslarini ishlab chiqarish, xom ashyo pishiqlab ishlash qatorliq kasblarga o'tkash, Xitoyning bu majburiy emgaki ichida fasillik dehqonchilik ishlari va dengiz mahsulotlari pishiqlab ishlash sistemasini o'z ichiga olgan majburiy emgak sistemasini tilga olgan. Mazkur dokladda Xitoyning hukumat dokladida Sharq Turkiston va Tibetda davlat qo'llagan majburiy emgak yo'qligini ko'rsatib javob qaytarganligini, Sharq Turkiston va Tibetdagi har darajalik hukumatlar ishga o'rinlashish uchur supalarni qurib, xo'jayinlar bilan keng doiralik aloqa o'rnatib, bo'sh ish o'rni uchurlarini to'plab, har millat ishchilarini o'zlarining shaxsiy ehtiyoji va xohishiga asosan o'rin va shirkatlarda ishga o'rinlashtirganligini bildirgan bo'lsa-mu, amaliyotda mutaxassislar komiteti va xalqaro emgak birlashmasining ko'zatishlarga diqqat qilganda 2019-yili doirlarning atalmış lagerlarni taqaganligini isbotlash uchun nurg'un Uyg'urni uzun muddatli qamoq jazosiga hukm qilib, turmalarga yo'tkaganligini va turmada majburiy emgak silinganligini ko'rsatdi. Xalqaro emgak birlashmasi yana hukumatning Sharq Turkiston va Tibetda majburiy emgak o'tkazishni tezlatganligini, bo'libmi 2024-yili Sharq Turkistonda rekord yaratgan saviyaga yetganligini ko'rsatdi degan o'ttirib qo'ygan. Hörmətli ko'rurmanlar, yuqorida diqqətinizə kunlik xəbərlər proqramımızın təfsilatını sunduq. Keyin qitimliq sonimizgacha ko'rishgacha omon bo'lgaysizlar. Stansiyamizning YouTube kanaliga a'zo bo'lishni unutmang. Xayr xo'sh.